Nechta farzandingiz bor? Ikkisi o'lgan. Shulardan ikkisi vafot etgan, hozir bolangiz yo'qmi? Birisi bor. Masalan, men sizga bir she'r aytib beraman. Oylar porlamasa, tunlar qarodir. Hattoki yulduzlar motam sarodir. Bir sizning nomingiz qalbim arodir. Men sizga shundayin oshiqman, ona. Sizsiz abgor bo'lar bolangiz holi. O'tmay to'xtab qolar umrimning soati. Suvsiz yasholmagan baliq misoli, men sizga shundayin oshiqman, ona. Dunyoning sevgisi yig'ilgandayam, dildagi ishqimning zarrasidan kam. Ozorlar bermasdan, chektirmasdan g'am, men sizga shundayin oshiqman, ona. Taftingiz chorlaydi, ketolmam yiroq. Gar uzoq ketsam men, ko'nglimda firoq. Sizga har onimda aytolmam biroq, men sizga shundayin oshiqman, ona. Bu gul siza mangu. Yaxshi.